سلام دوستان خامیل سورادیلا شهرام غیاس و شاه جهان یرگش جنگین تحلیل قلده توخ نشترده بگن خدا خاقلسه بو ویدیویمزده سیدار بلن عیب خانوان اوزن فکر نایده ده کم غلب و قزانشو ممکن شنین دیگه کمینتاریه ده کبچلی یازب ده سین شهرام غیاس که اوژه خاضردن بلی چیلی قلسه نکن دیمه تحلیلین دیم او غلب و قزانده دیب یازشب ده یک بو ویدیو خالص بولده حاضر سیدار بلن بل بولانس کم کشلی راک Keyla Shahram G'iyosovni statistikasidan boshlaymiz. Birinchi bo'lib, har doim gidek bizga odat bo'lib qolgan statistikadan boshlash. Shahram G'iyosovni professional sportda, ya'ni boksda 9 ta jangi bor. Ulardan 7 tasi nokaut bilan yakunlangan. Shahram G'iyosov juda ham tez, bilasizlar. Shuningdek, yana bitta juda ham katta plusi Shahram G'iyosovni bu Olimpiya o'yinlarida qatnashgan va kumush medal sohibiga aylangan o'sha paytlar 2016-yil. Nimaga Olimpiya o'yinida qatnashgani plus, chunki Olimpiya o'yinida do'stlar, u yerda haqiqatda kuchli va umuman doping, popping degan narsalar yo'q. Juda ham chesni kuchli jangchilar jang o'tkazadi. Olimpiya o'yinchilar va jangchilar haqiqatda boshqa jangchilardan farq qilib turadi. Oddiy UFC da ham do'stlar, Daniel Cormier bilasizlar, Olimpiya o'yinchi kurashdan va unga kurashdan teng keladigani UFC da haligacha yo'q. Bu oddiy misol. Shuningdek 2017-yillarda albatta Osiyo chempioni bo'lgan Shahram G'iyosov 2019-yilda esa WBA degan kamarni qo'lga kiritgan. Aynan mana shunaqa chiroyli janglarga do'stlar 1xbet tikishingiz mumkin, kommentariyada silgasi bo'ladi, kirib ro'yxatdan o'tsangiz bonusga ega bo'lasiz 1000 rubl. Srochni kirib birinchilardan bo'lamiz. Shohjahon Ergashev statistikasi 19 ta janglari bor, 17 tasi nokaut bilan yakunlangan. Shohjahonni hammalar bilasizlar, nokauter hisoblanadi. Realni jangchilarni yanchitib qo'yadi. 2020-yil yanvardagi statistikaga qaraganda WBA va IBF kamarlarining reytingi bo'yicha umuman 6-o'rinni egallagan. Ya'ni bu yomon reyting emas, juda ham yaxshi. Shuningdek, Shohjahon Ergashevning laqablari ham juda ham ajoyib, ya'ni Timurlan avlodi. Farg'onalik, xullas bugun ikkalasini mana shu to'qnashtiramiz. Statistikasi bilan tanishdinglar. Kim tajribaliroq degan savolga albatta bu yerda Shohjahon Ergashevni aytishimiz mumkin, chunki professional karyerasida 19 ta jangi bor. 17 tasi nokaut bilan yakunlangan. Albatta tajribani do'stlar Shohjahon Ergashevga berishimiz mumkin, chunki ko'p jang o'tkazgan. Shuningdek, bir paytlar havaskorlik paytida hatto Shohjahon Ergashev Shahram G'iyosovni ustidan g'alaba ham qozongan. Endi chidamligi, ya'ni kardiosiga keladigan bo'lsak, kim tezda charchab qoladi, kim jangda oxirigacha bora olmaydi. Shahram G'iyosovni jangini ko'rsangiz, u juda ham tez va jangni oxirlarida ham mana shu tezligini yo'qotmaydi. Bundan tushunsak bo'ladiki, shu Shahram G'iyosovni kardiosi bilan вообще muammo yo'q. Shohjahon Ergashevga keladigan bo'lsak, Shohjahon Ergashev janglarini tezda yakunlagani uchun biz polni tam janglarini uncha ko'rmaganimiz uchun kardios haqida bir nima deya olmaymiz. Kardiodi, chidamlidi men Shahram G'iyosovga bergan bo'lardim. Tez gap bo'lishimga zarbalarida haqiqatda kuchi bor. Boks mahoratiga kelsak, aziz tomoshabinlar, Shohjahon Ergashev havaskorlarda Shahram G'iyosovni g'alaba qozondi degandik. Shu gaplar bilan ham ularni konflikti bir paytlar boshlandi. Mana bir necha hafta oldin men hatto bu mavzu haqida alohida video ham chiqargandim. Ko'rgan bo'lsanglar kerak. Boks bo'yicha havaskordagi paytdan ular ikkalasi ham ancha o'sishgan. O'ziga yarasha reytingi bor. Kimi boksi kuchli degan savolga faqatgina xalq, ya'ni biz javob berishimiz mumkin ularni jangini ko'rib. Sizning fikringiz mumkinki kim kuchli boksda umuman? Mana prosta oddiy odam ko'radi-ku. Prognoz tomonlamami? Menimcha Shahram G'iyosov kuchli, chunki Shahram G'iyosov juda ko'p janglarini, misol uchun ko'chadagi haligi oddiy jangchilar bilan emas, professional jangchilarda Amerikada dunyo tan olgan joylarda misol uchun jang qilgan. Shohjahonga keladigan bo'lsak, 19 ta o'zaksiz nokauti bor deydi, lekin biz bilgan janglar 4-dan 5 ta ko'zimiz bilan ko'rganmiz. Qolgan janglar qayerda bo'lgan, kim bilan bo'lgan? Misol uchun Moskvada bo'lganda ko'p jangi. Moskvada endi bu jang uchun ish emas. O'sha uchun garantiya berib bo'lmaydi. Mana do'stlar, hozirgida bitta umuman xolis odamning fikrini eshitdinglar. Shahram G'iyosov 100 ishchi jangchilar bilan jang o'tkazadi, ya'ni
nomi chiqqan har bitta jangi haqiqatda shov-shuv bo'ladi va reytingi bo'yicha jangchilar bilan jang o'tkazadi. Shohjahon Ergashev esa Moskvada jang o'tkazadi, bir Amerikada. Xullas, notanish jangchilar, shuningdek oddiy jangchilar bilan bunday qilib aytganda ko'pincha jang o'tkazadi. Xulosa chiqarishimiz mumkinki, Shahram G'iyosov umuman stoyishi jangchilar bilan urushgani uchun hozir tajribasi uni kuchli ham bo'lishi mumkin. Bilmaymiz, lekin jangda agar ikkalasi uchrashsa, Shahram G'iyosov ham Shohjahon Ergashevdan kam bo'lmaydi. Ruhan kim tayyor bu jangga degan savolga esa do'stlar, ikkalasi ham tayyor, ikkalasi ham yuzma-yuz oddiy hazil tariqasida bo'lsa ham bir paytlar ko'rishgan, hamma yoqqa tarqagan, bilgansizlar, ko'rgansizlar. O'sha uchun Ruhan kim tayyorroq degan savolga men lichni Shahram G'iyosovga ovoz bergan bo'lardim. Lekin sizlar balkim Shohjahon Ergashevga ovoz berasizlar, buni kommentariyada bilib olamiz. Bu jangda, bu jang bo'lsa kim g'alaba qozonadi? Lichni mening fikrim, mening tahlilim Shahram G'iyosov o'zini nokaut qilib qo'yishiga qo'ymaydi Shohjahon Ergashevga va jangni kerak bo'lsa oxirgacha olib borishga qurbi yetadi Shahram G'iyosov. Bu jangda haqiqatda juda ham konkurentli jang bo'ladi. Tembol ularda ajoyib bir konfliktning tarixi bor. Juda ham hammaga qiziqarli bo'ladi va men ovoz berardimki, shu bu yerda 50-50. Xullas, bu jang 6-7 raundlarda yakunlanadi. Yo nokdaun bilan yoki qanaqadir texnikski nokaut bilan yoki bo'lmasam ochkogacha boradida kimdir g'alaba qozonadi. Lekin jang bo'lsa albatta Shahram G'iyosovga balet qilamiz, chunki u ko'proq kak jangchi sifatida simpatiyani ko'proq chaqiradi, ko'proq o'ziga tortadi Shahram G'iyosov. Xullas, sizlarning fikringlar bo'yicha kim g'alaba qozonadi kommentariyada yozamiz. Faqat bombit qilishdi kerak yo'q Shohjahon Ergashevni obunachilari, tomoshabinlari, chunki bu yerda faqat shaxsiy fikr bildirilyapti. Siz ham bemalol bildirishingiz mumkin. Sizlar bilan Ayxon bo'ldi. Shunaqa ajoyib tahlil, o'ylaymanki, yoqdi, yoqqan bo'lsa like bosamiz kanalga va obuna bo'lamiz. Keyingi videolar yanada qiziqarliroq bo'ladi. Hammalarga chao.